sizga bilasizmi qancha orzu qilganman shu chatga TV-ga chiqish. Agar ko'rganda urib o'ldirardim deb turib direktdan yozadi. Achino, sen oning kim bo'lganini bilasanmi yoshligida desa nima deysiz? Alam qiladimi, og'riydimi? O'zi meni urdimga umuman boshqa qiz o'tgan. O'zi aslida boshqa aktrisa o'tgan. Bas endi tegidasiz hozir. Kayf qos. Yop kutingni. Yop ko'kragingni. Yo'q, pul emas. Aka pul ekan. Serial pul ekan. Kim pulga ham yechim olasizmi? Kastimer talagan ekan, siz shuni kiyasiz desa, shuni kiyasizmi? Kastimerga mana deysiz. Men xohlaganim kiyaman deysiz. Domlamizning mazasi yo'q, bilasizmi? Biz kutmagandik o'zi aslida bu serial mana bunaqa bo'lib ketishiga men ishonib farmat biz kutmagandik. Biz xohlagandik. Kutmagandim, to'g'risini aytaman. Men to'g'risi seriallarni ko'rayotgan paytimda ko'rib, voh, onangni ham ko'rib, mana bitta. Qachongacha ummatlab dubl qilamiz, to'g'rimi? Odamlar yomon gapiryapti, siz haqingizda o'zbek. Men menga emas, siz o'zingiz yomon gapirsiz. Siz aytasiz, necha marta bordim, necha ota-onam mol bo'lsa, ho'kiz bo'lsa, boylab boqqin degan. Siz qanaqa qilib quloqingizni buningizga kesib tasha olasizmi? Ota-ona sizniki. Bir ona bolasini balam deb o'tirgan otani boshimga uramanmi? Men sizga aytaman, siz nima zo'r aktrisa bo'lib qoldingizmi? Yoki zivizda bo'lib qoldingizmi? Yoki yo'q, ishlayman Xurjon. Oshqozon raki bo'lgan paytda qayerda? Onam bu ahvolga tushganda qayerda nima qilib yurdi? Ota bo'lib nima mehr berdi aka? Men 31 ga kirdim, bir marta mehrini ko'rganim yo'q. Men ham boshqalarga o'xshab turib, otamiz uchun xohlayman. To'ylarimda bosh bo'lishni xohlayman. Aybdor onam deb bilardim-da, chunki onam g'ururli insonda juda ham. Balkim adashgandir, balkim xato qilgandir, balkim onangizni kimdir yomon ko'rsatgandir, men bilmayman vajlarini. Hayotimda shunchalik qiyinchiliklar ko'rgazganimdan keyin qana qilib qabul qilaman otani ayting. Men onam endoprotez oyoqlarida temirlari bor. Onam nechta operatsiya bo'ldi? Birinchi tizza operatsiya qilishgan, notir operatsiya qilishgan. Onkologiyada. Nega bironta erkakka ishonmayman? Otam sababli hech kimga ishonmayman. Qo'rqaman. Meni otam o'lgan. Yo'q, o'lib ketgan. O'lib ketgan. Men shuni bilaman, xolos. Agar siz sayohat qilishni yaxshi ko'rsangiz, vatatingizni o'zingiz rejalashtirmoqchi bo'lsangiz, Aviasales xizmatidan foydalaning. Aviasales yordamida siz dunyoning istalgan nuqtasiga eng arzon narxda chiptalarni topishingiz mumkin. Telefoningizga ilovani yuklab oling yoki saytga tashrif buyurib, keng funksional xizmatlar hamda avia chiptalar narxining xilma-xilligi bilan tanishib, o'zingiz uchun yaxshi variant qidirib toping. Aviasales tez va arzon sayohat. Qaysi manzilda bo'lishidan qat'iy nazar o'z ma'nosini yo'qotmagan Validam restoranini tavsiya etamiz. Aynan qish kunlari issiq taom va issiq harorat bilan, yoz kunlari muzdek va yengil havolar bilan sizlarni siylovchi Validam restoraniga taklif qilamiz. Eng sara taomlar va albatta mazali ichimliklar tavsiya qilinadi. Validam restoranining manzili Algoritm dahasida. Marhamat qiling, Validam restoranining xizmatlari faqat siz uchun. Assalomu alaykum, Chotki TV kanalini kuzatuvchilari, barcha-barchilar bilan yana ko'rishtirganimizdan xursandmiz. Tashqarida qishni havosi sovuq bo'lsa ham, suhbatimiz issiq bo'ladigan umiddamiz. Ismim Abdulaziz, kanalimiz nomi Chotki TV va albatta biz suratga olayotgan manzil bu Validam oilaviy restoran. Hammalarni taklif qilamiz. Onajoningizni, yaqinlaringizni, jigaringizni olib kelib, mazza qilib ketinglar. Bugungi suhbatdoshimiz Barchinoy G'ofurova, aktrisa, seriallarni hammayon rasvosini chiqarayotgan qizimiz. Bugun intervyuga ham shu maqsadda keldi, lekin biz naqsincha bu qizni rasvosini chiqaramiz. Marhamat, muxlislar bilan ko'rishib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hammaga yaxshimisizlar? Rosa qo'rqayapman savollardan. Insonlarni xotirib gapiryaptilar menga. Bilinyapti. Yo'q, unaqa emas, unaqa deb o'ylayapsiz. Faqat meni men ham qotiraman. Inson qotirishga ham arzigan bo'lishi kerak-ku. Voydan. Bir tanasini aytmoqchiman o'rtoqlar. Bu qizimizni suhbatga taklif qilganimizni asosiy bois sababi tashqarida bo'layotgan gap-so'zlar, fikrlarga qaragan holatda aslida bu qiz kim? To'g'risini aytaman, men seriallarda ham juda ham kam ko'rganman, ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'rib qolganman bu qizni va bu qizni imkon qadar ijodiy taraflama, hayotga qarashlarini ochib berish maqsadimiz yo'q emas. Siz bilan bo'ladigan suhbatimizdan oldin ta'kidlab o'tishim kerak, ichki nizomimiz bor. Biz siz bilan kechadigan savol-javoblarimiz va voqealar, hodisalar hech qaysi kesib tashlanmaydi. Shunday deyiladi va shunday qilinadi. Agar mana shu shartimiz ma'qul bo'lsa, mana bu kamera suhbat tugaguncha siz uchun ikki og'iz "Men mana shu shartga roziman" deb berasiz. Ne shartga roziman?
Точно. Хоп. Биринчидан, нимага бир тола калга олып ташламагансиз, юки ярым туч оч билан юрасиз? Бу стильми ёки бу кимдир таклифими ва эч қачон ўзгармаяпти бу ҳолат сиз экранларда пайдо бўлганингиздан бери? Нега? Ўзгартирмоқчи эдим, лекин сериалларим шу билан баробар кўпда, ўшанча ўзгартира олмаяпман. Ҳозир у проектларни тугатмасдан туриб бошқа имидж ўзгартиришга иложим йўқ, чунки шартномаларим борда. Ushancha o'zgartiradi. Demak, barchani g'afurovamiz uni chochi rol o'ynayapti, to'g'rimi? Birinchi o'rinda hozir sochim ekan, aka. Uy, qarang, men endi o'ylab ko'rdim siz gapingizni. Alam qilmayaptimi? Yo'q. Sochim ham yuzda ekan-ku, xursandman bundan. Boshingizni ich tashlab ketsangiz, serial bo'ladi demoqchi, to'g'rimi? Ko'pchilik ijtimoiy tarmoqda yolg'on xabar tarqalgan, bu qanchalik yolg'on yoki rostligini bilmoqchimiz. Familiyada oshmisizlar yoki haqiqatan opa-singilmisizlar Jamila bilan? Jamila opa bilan opa singil emasmiz, rodnoy opa singil emasmiz, lekin tug'ishgan rodnoy opa singillardan ham yaqin opa singilmiz. To'g'risini aytaman, lekin qarindosh emasmiz. Familiyamiz bir xil. Ular ham Qashqadaryodan, Kitobdan, meni ota-onam esa Qarshidan. Lekin familiyamiz bir xil. Hamma aytadi, yuz tuzilishlar o'xshaydi deydi. Yaqinda ko'rishib qolgandik. Opajon, sizga ham savol berishyaptimi? Jamila G'ofurova kim deb so'rashyapti mendan desam, sizdan ham shunaqa savollar berishyaptimi desam, ha dedilar. Nima deydi dedim. Opa singilimiz deb aytaring dedilar. Keling endi boshidan boshlaymiz. Xo'p, bundan 5 yil, 10 yil, 15 yil oldin san'atda faoliyat yuritayotgan odamlar ham bilganida, san'at kuzatuvchilar ham bilardi. Nargiza Salmonova, Dilnoza Kubayeva, Gulchahra Ishonqulova, Jamila G'ofurova, yana kimlar eslolim eslolmadim, mana shu yuzlar o'zbek kinosi va seriallarida bor edi. Barchadan yunda qatti beshidanmidi, nimaga qattan paydo bo'lib qoldi bu qiz? Umuman kelib chiqishingiz haqida gaplashmoqchiman. O paytlarda men bor edim, lekin odamlar e'tibor bermayapti. Qarang, omad ekanda, endi mana shu serialdan keyin bam chiqib ketib qoldim. O'zim ham kutmagandim, to'g'risi. Ungacha ham qattiydiz. 5-chi studiyada ishladim. O'zbek filmda 2-chi rejissor assistenti bo'lib ishladim. Keyin nimada satira teatrida aktrisa bo'lib ishladim. Keyin seriallarda rol o'ynab, mana baxt o'tsin. Birinchi serial qaysi? Birinchi kinoyim Jigarbandimda o'ynaganman. Sanjar Shodiyev. Da. Undan keyin 96 soatda o'ynaganman. O'z uyingni o'zing asrada Qadam kinosida o'ynaganman. Ozod Shamsniki, Makir va Burch, Muhabbat va Burchda o'ynadim Ozod Shamsniki. Xoyinda o'ynadim Olim Sulaymonovniki. Yodgor Sadiqovga xonadon egasida. Keyin seriallarda Ojiza seriali, Isqvor seriali, Qadam seriali, Ishq o'yinlari serialda mana baxt o'tsa hozirda yana seriallarim ko'p. Ona zamin serialida rol ijro etdim. Hozir baxt o'tsa effekt berdi, qolganlar bermadi deb hisobla olasizmi? Yo'q, endi bu hozir odamlar aktual tema bo'lib ketganimi bilmayman, hammaga shu nimaga degan savol qiziqtirmayaptimi sizni? O'zim ham hayron qolyapman, bilmadim. Ya birontasida bu darajada fohishona rol o'ynamaganmi deysiz? Yo, o'ynaganman, ishq o'yinlarida ham o'ynaganman, yomon rol o'ynaganman, jafo fohisha rol emas aka endi. Hozirgi kunda baxt o'tchisida fohisha emasmi rolingiz? Fohisha emas endi aka. Prosta baxt o'tchisi boyliklarni yaxshi ko'radigan ayol bu. Mana qarang, bittadan oshiqcha erkak bilan gaplashgandan keyin kim bo'lishi mumkin u? Yo'q, aka. Men sizga uylanaman. Ertaga boshqasiga, indinga boshqasiga, bir haftada 7 kunga bittadan xotin qilib qo'yaman. Kim bo'laman men erkak kishini? Bilmayman aka. Ruschada yo'q. Deyishadi. Ha, o'zbekchada suyuq oyoq deyishadi, вообще o'zbekchada xotinboz deyishadi, to'g'rimi? Lekin hayotda bordi shunaqalar aka. Maqsadingiz nima siz shunaqa ko'rinishmi? Shunaqa yo'q. Yoki eshittiring, shunaqa ko'rinishmi? Yoki shunaqalarni xato ekanligini isbotlab berishmi? Xato ekanligini isbotlab berish. Nimaga bugun hamma sizni shunaqa o'rinda ko'rib, yomon ko'rib qoldi? Ko'pchilik yosh kattalarga qaraganda basharasini qazib tashirdim deyapti hozir ko'pchilik sizni. Ishonarli o'ynaganligingiz uchun. Balki lekin ijodingizda sizni minus bermayaptimi bu narsa o'ylab ko'ringchi hayotda. Yo'q aka, naboratiga yana seriallar ko'payib ketyapti. Yo'q, bu siz uchun serial ko'payapti. Yo'q. Xushtorlarchi? Yo'q, xushtorlar yo'q aka. Men misol uchun o'zim bilan bunday gaplashib mana qilgan insonlar, men Zula emasmanda, hayotda men Barchin G'ofurovman. Yana aldayapti bu qiz meni. Nima aka? Barchin emassiz siz. Barchin emasman, Barchin G'ofurovman. Barchin pasportingizni olib ko'rsatingdi. Metrkamni ham ko'rsatmoq xohlasiz. Nimaga unda menga unaqa ma'lumot berishdi? Qanaqa? Umida deb. Umida oldingi ismim bo'lgan. Assalomu alaykum. Demak, yolg'on emas ekan, qattiq durust ekan, ha? Umida degan ismim. Bo'l pasportingiz kerak emas. Yo'q, endi hozir aytmayapsiz, barchin deb yozibsiz. Aslida raddomdan Umida bo'lib chiqqansiz. Yo'q. Barchin bo'lib chiqqansiz. Metrkada aka nima yozilgan bular? Barchin G'ofurova. Nimaga Umida? Barchin G'ofurova yozilgan.
Oy, nimaga Umida deyapman? Atamushdi, chunki uydagilarim ikkita da ism qo'ygan. O'zi onamda ham ikkita da ism bor. Xolalarim ham ikkita da ism bor. O'rtoqlar, bu qizni roldagi oti nima? Zulya bosib. Zulya, o'zi Barchinoy, lekin Umida 3ta oti bor. Barchin, aka Barchinoy emas, oy yo'q menda. Barchin oysiz. Barchin aka. Barchin, xo'p, Barchin, xo'p. Xo'p, men qarang, odamlarni sizga bo'lgan munosabat qanaqa bo'ldi, mana shu o'chi, anaqa davoqi serial muallifidan alohida sizga salom. Go'zal Muhammedovadan. Assalomu alaykum go'zalim. Qadrli. Odamlar munosabati. Menga juda ham qiziq. Masalan, men intervyuda bir ikkita odamlarga o'sha siz aytgandek og'ir, qiyin savollar berib, yomon odamsiz siz deyshadi. Mayli odamlar deyishligi, lekin Maliksal yengiroqda sizni hozir yengiltek ayol, yengiltek qiz sifatida ko'rilmayotganligingiz menga jahlim ham chiqaryapti. Agar o'zbek bo'lmaganingizda menga farq yo'q edi. PPP demoqchimisiz? Lekin agar o'zbek bo'lmagan o'zbeksiz-da. Yo, agar bu serial o'zim misol uchun o'sha insonlarga shunaqa qadam qo'ysalar shunaqa bo'lib ketadi, yomon bo'lib ketadi. O'zingizlar ko'zingizlarni oldida ko'ringlar. Yani biz sahnalarda bir pog'ona baland joyda turib, biz o'sha insonlar ko'rsatib beramiz, to'g'rimi? Biz ko'zgumiz bu insonlarni hayotga ko'rsatib beramiz. Yoki bo'lmasa opa-singillar, ota-onaga bo'lgan munosabatni ko'rsatib. Bu yerda bitta misol uchun o'sha Zulya Bositovna o'sha har bitta erkak bilan yashab turish emas, hamma narsa mujassamlangan. Lekin ishonasizmi, men bilan gaplashgan insonlar hech qachon sen agar ko'rganda urib o'ldirardim deb turib direktdan yozadi, lekin o'zimni ko'rganlar rahmat sizga. Siz meni hayotga qaytardingiz. Men Zuladagi doqchin ayollardan erimni tortib olishga harakat qilyapman. Men erimga e'tiborli bo'lyapman deb yozishadi ham o'zimga ham aytishdi. Ayollar, erkaklar ham aytdi, asradi bizni mana shunaqa ayollardan. Sizga rahmat, ko'zimiz ochganingiz uchun. Men yolg'on gapirmayapman. Xo'p, tushundim. Mana shunaqa yaxshi natija berayotgan ekan. Lekin men aksariyat sizdan ancha kuchli bo'lgan, ancha oldinroq chiqqan aktrisalar bor. O'shalar bilan suhbat qilganimda bugun ochiq aytaman, ro'molga kirgan ayollarimiz, aktrisalarimiz men qilib yurgan ish xato ekan. Men afsuslanaman qilgan ishimga deyshyapti. Barchinoy ham katta bo'ladi. Yosh. Miyasi, fikrlash. Bir kun kelib mana shu fohishon rolni o'ynaganimdan afsuslanaman deb o'ylamayman deb o'ylaysizmi? Shunaqa buzuq ayollar rolini o'ynaganligimdan afsuslanib, o'zim yeb tashlayman degan fikr yo'q emas. Men sizga odobnomadan dars o'tmoqchi emasman, lekin onangiz borlar? Agar birov kelib turib, xudo ko'rsatmasin, mana shuni sen oning kim bo'lgan bilasanmi yoshligida desa nima deysiz? Alam qiladimi, og'riydimi? Bugun kelib shunaqa fikr bo'lsa-chi degan fikr o'tmadimi? Farzandlaringiz bo'ladi, turmush o'rtog'ingiz bo'ladi. Bir kun bu video deb hozir biz palakat internet ichida o'tiribmiz-da. Aylanib kelib qolib, shunaqa narsa kelib qolsa-chi, doim vijdon azobi, iymon qiynog'i qiynamaydimi sizni? Yo'q, shunchalik ishonasizmi men to'g'ri yo'lda ketyapman deb? Nimaga unaqa deyapman? Bugun badiiy kengash degan narsa bor kino uchun. Bu yerda shunaqa normativlar bor. Pichoqni qonni sigaret qo'yib turib yoqotganligini ko'rsatmaslik, chunki bu targ'ibotga o'xshab qolyapti. Bugun biroz adashgan qizlarimiz bor. Bu darajada bo'lmasa ham bekitib sigaret chekayotgan, bekitib telefonda kimdir eri bilan yoki bo'lmasam eri bo'lmasa ham gegnon bilan gaplashayotgan. O'shalar men bitta kichkina kusog'ingizni ko'rib qoldim-da, o'shandan kelib chiqib aytaman bu savolim. Ozgina bugun ishlarim o'xshamay qoluvdi, o'shaning uchun ichdim do'st. Etta mojna degan fikr kelib qolishi yoshlarimizni, uni ham o'ylayapman. Hech bu narsani o'z o'ylab ko'rmagansiz, chunki hozir men sizni to'g'ri tushunaman. Men ham bu periodda o'tganman, ijodga sho'ng'igansiz, bassenni tegidasiz hozir. Kayf qo'yasiz. Chunki seriallar bor, bunoqasini ertaga men sizga nima bo'lishini beraman. Reklamalar kelib chiqadi va yana bitta san'atkor bor, kimligini aytmayman. Bilasizmi, bir kun menga nima dedi san'atkor? Bugun u ham urodi. Men dedi, kalta yubkalarda, baland boshnalarda, ko'kraklarimni ochib, yelkalarimni ochib xizmatlarga borganimda hamma jonon ekan deb pul qistirardi, jonon ekan deb qarirdi. Lekin bironta bir hamiyat bilan erkak kishi kelib, yop kutingni, yop ko'kragingni demagan dedi. Bugun sizga o'sha odam yetishmayaptimi kim balkim? Siz misol uchun bu yoqqa kelganingizda sizni kim kiyimlar ko'rib aytadi, mana shu kiyimni kiygin deb. O'zim qilaman endi shuni. O'zingiz qilasiz, to'g'rimi? Ha? Biz u yoqda rol o'ynayotganimizda kim o'tiradi aka? Rejissor. Kostyumer. Xo'sh. Kostyumer kiyintiradimi? O'zi adar rostiyu? A? Adar rosti kostyumer. Yo'q.
Aka, biz kiyimlar biz talam. Men qaysi serialga, kinoga tushimdan qat'iy nazar, men uyimga olib kel telefon qilaman. Ikkinchi rejissor menga gaplashadi. Opa shuna qilsin. Oldin kostyumer uyimga kelsin. Shkafda ochsin, tanlasin deyman. U tanlaydi, keyin menga rasmini jo'natadi. Mana shu epizodga mana kiyim kel. Men shuni kiyaman. Bizda boshida bu serialda ochiq bunaqa narsalar yo'q edi. Edi. Yo'q edi. U keyin paydo bo'ldi. O'shandan keyin siz nima shop qoldi pulmi? Yo'q, pul emas. Aka pul ekan. Serial pul ekan. Kim pulga ham yechim o'rasmi? Chunki kaltibkada yo'q, ochiq-ochiq kostyumer talaydi deyapsiz, to'g'rimi? Kostyumer talagan ekan, siz shuni kiyasiz desa, shuni kiyasizmi? Kiyasizmi? Kiyasiz. Hozir kiyasiz. 31. Yana shuncha yildan keyin qizingiz shunaqa rol o'ynab, shunaqa holatda yurishiga maqsadga muvofiq deb hisoblaysizmi? Farzandim shunaqa rol o'ynasa demoqchimisiz? Men qarshiligim yo'q. Yo'q, vashay ekan. Qanaqa qarshiligingiz yo'q? Men qarshiligim yo'q. Har bir inson o'zini suygan kasbi bilan shug'ullanishi kerak, to'g'rimi? Men shunaqa xohlayman. Men o'zim kasbim yaxshi ko'raman juda. Kasbni yaxshi ko'raman demayapman. Plastilin bo'ladi, to'g'rimi aka? To'g'ri. To'g'rimi? Qarang. Lekin baribir chegara bo'ladi plastilinda ham. Aka, nima uchun u kiyimlar kiyilgan? Aslida bilasizmi? U aslida mana shunaqa kiyim kiyib yurmanglar degan ma'nosi ham bor-ku tagida. Qani ma'noni tushunadigan darajada ham hozirgi yoshda? Yo'q, aka tushunadi. Nega ko'rib turib tushunmaydi? Nega? Hozir internetga kiring, aka bir dunyo narsa kirib chiqadi. Hozir men internetga kiraman, bitta oddiy baxt ochsa desam, yonlardan har xil narsalar chiqib keladi, to'g'rimi? Har xil narsalar chiqib keladi. Kiyimlarda ham ko'rsangiz, har xil ko'paylik deganingiz ham chiqib keladi, to'g'rimi? Ha? Mana mana shunaqa narsalar kiymaylar ham deyishingiz mumkin ko'p bu yoqda. Biz shunaqa deganmiz. Siz men ani kadr aytaman. Men u kadrga o'xshaganim aytib beraman hozir sizga. Ichkilik degan sahnasini men ishim ovim yurishmadi. O'shancha men ichdim dedingiz-da. Ha, bilasizmi menga bitta o'g'lim nima solib beryapti. Ada, ayol kishi ham ichadimi dedi. Ha. Ichkilik nimaligini tushunyapti-da. Ayol kishi ham ichadim, ichsa bo'ladimi deyapti. Bola 2-chi, 3-chi sinfda o'g'lim. Qarang, bo'lsam ko'rar ekan mana. Yo'q, endi ko'radi, kanishni. Voy, menga qanaq ko'radi. Sizni faqat ko'r odam ko'rmaydi. Ha, televizorda ketganda ko'radi. Demoqchimanki, yo'q, endi seriallar nima deb qo'yib beramiz, hozir multfilmlar ham kamku hozir. Endi multfilmdan uncha farq qilmayapti hozir seriallar ham. Plusni aytayotganim, men o'sha serialni siz aytdingiz, men sizni tushundim. Boshlab olgandagi yo'lga chiqqandagi oxirgacha borish bu mart ishi, to'g'ri. Lekin takakuti stepinide barchi men siz bilan talashib serialga chiqmayman deyotganim yo'q. Hozir bitta kitob odam ko'rsa negativli yozadi. O'zingiz serialga chaqirmayapti-yu, bormayman chaqirsa ham yalang'och kiyimga. Ya'ni men o'zimni aqlli ham yashayotganim yo'qman, kasayotganim yo'qman. Siz mash kechdi ketaversangiz, mana o'zingiz aytyapsiz kostyumer nima desa qivuradi deganda emasda. Aka, bitiga bitaymiz sizga. Men sizga garov o'ynayman, mash zapis turadi. Vaqt soat keladi, ilohim omadingizni bersin, chin ko'ngildan aytaman. Urvingiz eng kamida Dilnoza Kubayeva yoki bo'lmasa shu nufuzli aktrisani urvingizga chiqsa, kostyumerga mana deysiz. Men xohlaganim kiyaman deysiz. O'sha paytga chiqsam-da aytaman-da aka. Ha, demak hozir siz o'zingizni qadrlayolmayapsiz. Qadrlayolmayapsizmi? Hozir men baribir unchalik darajaga chiqqanim yo'q-da. Mana shu ham daraja emasmi? Endi bo'lyapti. Akajon, hozirdan siz o'zingizni ko'rsatsangiz, to'g'rimi? Ha, ko'rsatsangiz. Sendan boshqa aktrisalar bor deydi. Manolar bor deydi, to'g'rimi? Kompyuterim yo'qda. Shokoladinglar o'shunaqalar bor deydi. Siz hammi shunaqa? Men unaqa emasman-da aka. Men 4 yil o'qiganman aka. Kimda o'qigansiz? Jo'ra Mahmudovda o'qiganman. Oo. Hamida Mahmudovda bitirganman. Yigitali Mamajonov kursdoshim, Feruza Norumatova. Ustozimiz bitta ekan, lekin bitta e'tirozim bor. Men Akmal aka bilan kursdoshmisiz? Kim bilan? Akmal Mirza bilan. Akmal Mirza men bilan kursdosh. Yo'q, men sizni ko'rmaganman aka. Bitta kursda o'qiganmiz Akmal Mirzo, Botir Botir. Domlamizni mazasi yo'q, bilasizmi? Qaysi birlarini? Jo'ra Mahmudovni. Men Hamida bilan kurs bo'lganman. Hamida bilan. Ha, to'g'ri. Biz Jo'ra akada. Lekin men bitta gap aytayman sizga, Gulchahor Ishonqulov hech qachon bunaqa rol o'ynamagan deb shu odamdan o'qiganmiz. Nimaga o'ynamagan ekan? Tushunmaydi deb o'ylaysizmi? Bilmayman aka. Hozir aktrisalar ko'payib ketdi. Qaysi qachon bitirgansiz? 2012, 2008 kirgan bo'lsa. Ha, ancha aynigan paytda o'qigan ekansiz. Aynigan payt edi, o'zi. Darsamga o'qiydi. Ha, endi qarang, sharoitdan kelib chiqib, seriallar takliflari asosida Barchinoyga birov sizga shunday taklif berdiki, ibodatli, hayoli, iymonli, e'tiqodli qiz obrazini berdi. O'zini iste'dodidan kelib chiqib, ana shunday obrazni o'ynay olaman deya oladimi? Ha. Xo'p, endi men sizga bitta haqiqatni aytib beraman. Yosh tomoshabinlardanmidi, yo gvardiyadanmidi? Mirzabek Xolmedov o'ynagan obrazlari bo'lgan ekan. Nemis rolini o'ynagan edi. Chiqib, davlatni bir narsa deb turib gapirib o'taman. Men taxminan aytaman, to'liq emas. Deganlarida tomoshabin, "Voy, Mirza, Mirza" degan ekan-da.
Hasız ona kadar çıksız, vay anı cay çıktı diye dedi. Şundan korkmuş mu? İşan travması gizden adamlar. Aktörlü vazifesi, aktrisen vazifesi, ben çuruğumda şarçalar ki çüşkerek bu halatla okurken şu Stanislavski mektabı boyu için. Lekin başlanış reputasyonu kısablayayım. Ben de uzun etken de şunca rol oynayken, lakin hiç kaysızdan ha, şu aciz edildiğiniz, yani ne kadar seriallar etuaz, şu seriallar etuaz, buranın tazda netice vermeyken bu derecede. O zaman hazır netice veriyken, lakin en yakşı insanını, en yakşı kızı, en yakşı oynayken obrazıyız bağlamış, oynayanlarız içinde. Haa. Onu zeminde oynayken ben. Ana şu rolüyüz. O dizi serialda oynayken ben. Ha, ana şu oynayken rolleriz kımmetra emez mi? Kımmetli. Mahama rolümü yakışık görmek. Mahamasını yakışık görmek. Onda ben siz hazır rollerini yakışık oynamayken istedik. O vakti o çizde yakışık oynayken istedim. Doğru buladın mı? Yok, doğru buladın. Tahlil verin. Doğru buladın. Mahamasını oynayken ben bir kılık kılıp durup. Lekin tomoshabinlar bunaqa yoqmadim o seriallar bilmayman. Balki bu omadmi? Bu bilmadim. O'zim ham bilmayman. Biz kutmagandik o'zi aslida bu serial mana bunaqa bo'lib ketishiga men ishonib farmat biz kutmagandik. Men ishonmagandim. To'g'risini aytaman. Men to'g'risi konfetlardan o'jani o'ynab charchaganim uchun kim partnyorlarim dedim. O'zi meni o'rdimga umuman boshqa qiz o'tgan. O'zi aslida boshqa aktrisa o'tgan. Mani o'rniga prosta uni aktyorskisi ming bor uzr kechirasiz ismingizni aytolmayman mayli aktyorskisi yetmagan. Men oddiy kelganman rolim o'ynadim ketvordim chunki men kechirgan serialda o'ynayotgandim. Men fotosessiyada edim telefon qilishni chaqirdim bordim fotosessiya anaqa probaga topshirdim ikkinchi marta yana chaqirishdi. Farzandingiz bilan suhbat dedi. Xo'p dedim 3 kundan keyin siz tasdiqlandingiz deydi işte tasdiqlandim. Partnyorlarim kim? Shohrux Xondan, Gulchehra Ibrohimbekova, Rayhon Vasina, Rixsil Abdulov, Oyxon opa, Adolat opa. Men professional aktyorlar bilan o'ynash xohlayman. Konfetlardan charchadim aka. Qachongacha ommatalab dubl qilamiz, to'g'rimi? Qachongacha? Qayta-qayta dubl. Men bular bilan professional bilan bitta-bitta o'ynab chiqib ketishman, yo'qol. Mana ish qo'yillarda o'ynadim. Jamila G'ofurova bilan, Saida Rametova bilan hammalar bilan mazza qilib rol ijro etdim. Lekin boshqacha hozir men sizni tomoshabinlar talqinida varkim siz ham boshda aytganingizdek mensimasdan gaplashayotgandek tuyulishi mumkindir. Hozir sizga shunaqa tuyulyaptimi yo'q? Yo'q. Hozir endi yaxshi bo'l Jo'ra Mahmud degansan. Domlamiz o'tdi ekan aka. Yo, men bitta narsa aytaman. Men nimaga siz bilan talashmayman, nimaga siz bilan tortishayotganim asos sababini tushundingizmi? Tushundim. Siz anaqa odamlar yomon gapiryapti, siz haqingizda o'zbek. Men menga emas, siz o'zingiz yomon gapirsiz. O'zbek qiz bo'lgan. O'shani aytyapti. Shuning uchun faqat. Ha. Yana bitta narsaki, bu narsani boshqacha bir patnis qilish mumkindir deb o'ylayapman, lekin yo'q. Hozir bunda analiz qilib ko'radigan bo'lsangiz unaqa rollarni ham kimdir o'ynash kerak-ku deyishimiz mumkin, lekin hozir aytdingiz-ku, men konfetlardan charchadim deb. Shunaqa sahnalar, shunaqa kinolar, shunaqa rollar borki, buni inkor qila olmaysiz. Professionallardan da yaxshi o'ynab qo'yayotganlar ham bor-da, o'shaning hisobiga konfetlardan foydalanish ham bor. Men shunaqa anaqalarni ko'rdimki, professional eplomagandan da aloqa o'ynab bergan konfetchalar ham yo'q emas. Akalik ko'rinishi bilandir, yoki mamlaga yarim tichoch bilandir. Men to'g'risini aytaman, xafa bo'lsangiz bo'lmaysiz, men hozir aytganingizdan xursand bo'ldim. Balki shuning uchun suhbatimiz tusi o'zgargandir. Men o'qimagan bitta aktrisa bo'lsa kerak edi, bu ham shu qopoqqani bergan bo'lsa kerak deb o'yladim-da, boshida. Nimagaki balkim u rolingiz ta'siridan o'ylagan. Bu mening xatoim, mening aybim. Hamma shunaqa deb o'ylagan, tushunaman aka. Shunaqa deb o'ylagan. Hamma shunaqa deb. Bu sizni ham aybingiz emas lekin. Men ya'ni bitta bu aybingiz emas deganimga o'ligi isbot qilib ketgan tirichiligingiz nimada? Syomkalardan aka. Ha, tushunarli. Xo'p, demak, kostyumerni ayblashimiz noo'rin. Marchinoy tirichiligi shu, kasbi shu, u tanlagan yo'l shu deb hisoblaymiz, ha. Lekin bir o'ylab ko'rishga va'da berasizmi, yo o'ylab ko'rdingizmi? Bir necha yildan keyin Marchinoy afslanmaydimi, afslanadimi? Rollari to'g'risida toshi, ma'naviyati to'g'risida. Balkim vaqt kelgan, sen shunaqa bo'lishmi? To'g'risini aytdim, boshda shunaqa afslangan paytlarim ham bo'ldi, boshqa narsam lekin bar rolim yaxshi ko'raman. Lekin qahramon shunaqada ochib bermasam bo'lmaydi-da aka shu narsani, to'g'rimi? Ko'pchilik yomon ko'rib qopti sizni. A? Demak, zo'r o'ynayapsiz. Ko'pchilik yomon ko'rib qopti. Aka, hammaga emas bunday rol o'ynash, to'xtang.
Zvezda bo'lib qoldi, bola. Baxt o'tsiringiz so'ra, bir ko'rib chiqinglar buni. Zvezda bo'lib qoldi. Yana bir 10 seriyadan keyin sizni ham bir tinga olmaydi, nima deysiz? Astag'firillah, tavba-tavba, la qal demak. Men aka, bitta gap, mana haqiqat hamma biladi. Men hattoki obyektdan topib berganman, yolg'on aytmayman. Aktyor, aktrisalardan topib berganman. Men har bitta serialga yoki bironta proyekt ishlayotgan bo'lsam, obyekt muammo bo'ladimi, boshqa narsa men yordam berishga harakat qilaman, chunki men har bitta serialdagi insonlarni har bittasini oilam deb ko'raman. Mana shu obyektlar top berganman deganingizga oldingi hayotimga o'xshatib yubordim o'zim. Hamma narsani o'zim hal qilib yubordim, nima oldim. Aka, tezroq chiqsin deb turish ishda ham qolasiz-da, to'g'rimi? Yo'q, uning uchun emas, ahmoqlik. Cho'zilib yurmaylik deysiz-da. Chunki cho'zilib ham hozir aytaman men sizga, hozir aytaman qachon boshlaganimni. Birinchi kun o'ynagan kunimni aytaman. 7 oy bo'ldi adashmasam menimcha. Baxt ovchisi seriali. 15-may kuni shanba kuni borganman syomkaga. 15-may 7 oy bo'ldim, 7. Ish ko'rdim. Qachondan beri chizilgan? Baxt o'chisi obrazi, baxt o'chisiga ko'p to'xtalib olamiz, temani yopib qo'yish uchun aytaman, qanchalik sizga yaqin bu? Hech qancha yaqin emas, aka, u menga umuman qarama-qarshi rol. İçmeysiz, çekmeysiz. Yo'q, men ichi chekish bo'lishi mumkin. Hammada vzroslik paytda bo'ladi-ku, to'g'rimi, aka? Bo'lgan. Mana men bo'lgani to'g'ri emas, hali ham davom etayotgani qaysi bo'ldi? Yo'q, masalan, men aka sigaret so'ramoqchidirman sizdan. Chekasmi hozir ham? Yo'q, da sigaretim aka. Ha, yo'q aka, atak chakadi. Chakmayman aka, sigaretni chakmayman. Ichmasagan ham, chakmasagan ham, o'rtoqlar bu qistorni yomon fikrga bormanglar. Bu atidan o'zi tanlab borib yomon rol o'ynagan ekan. Effekt berish uchun berdi. Effekt berishga emas aka. Nima desam, baribir o'sha insonlar ko'radi-ku, to'g'rimi? Shunaqa rollar ko'rgandan keyin biz bitta pog'ona sal balaroq tepaga chiqib turib, biz odamlarni pirs ko'zigi sifatida o'ynab beramiz, to'g'rimi? Har bir insonga. Yana bitta aktrisadan gapingiz uchib qoldi. Men shunaqa rol o'ynaganimdan keyin hamma meni shunaqa rolga taklif qilyapti, deydi. Shunaqa bo'lib qolsa. Shunaqa bo'lyapti, atkazam beraman. Ay, men aka mana bitta salbiy, bitta ijobiy, bitta salbiy, bitta ijobiy o'ynayman, to'g'risini aytaman sizga. Men hattoki so'rayman rejissyordan. Mana hozir yaqinda Ifora degan serialim chiqadi, sevimlidan. Undan keyin Kechirgan serial chiqadi, hozir Shamsniki. Ishonaman, serialim chiqadi. Mana men bir kechada yuribman, hozir u chiqadi. Keyin bitta gap aytaman, meni onam ssenariyni o'qib chiqadi. Keyin men o'ynayman. Mash baxt o'chisin ko'rgan bilan? Ha. Oyam ko'radimi? Oyam meni birinchi tanqidchi. Nima dedilar? Hech narsa deganlar. Yazini bosdilarmi? Men onam hech qachon anaqa. Unda kechirib qo'yasiz meni. Hech qanaqa rolni yaxshi o'ynamagansiz. Ko'tki mas'uliyiz, yaxshi mas'uliyiz. Onangiz rozi qilib o'ynagan ekansiz deb qabul qilamiz. Shuning uchun udachi bergan demak. Rozimisiz fikrga? Xo'p. Yo, nima deysiz hozir? Yo, mazo o'ynaganman. Men zo'r o'ynaganman deyolmayman aka. Menda zo'r professional insonlar. Zo'r o'ynamaganingizda siz odamlar ishonib shunaqa yomon ayol deb o'ylaysiz. Qarang, men o'zimga 0 baho qo'yaman aka. Kimlardir o'ziga 100 ball, 10 ball, men shunday ball beraman dediki, men 0 man aka. Bitta gap boy aytdingiz-ku, o'sha paytda mana Nargiz Salmonov bor edi, Kulchehra Ishonqul, men havas qilganman aka shulardan. Orzu qilganman. Ishoning. Mayli, men hozir ular Diloza Kobayeva mendan qancha yuqorilar. Menga yaqinda yozishdi-da anaqaga. Shu dedi, Diloza Kobayevadan ham yuqorisiz, bir narsalarsiz deb turib yozishdi. Yo'q. Men hech kimman Diloza Kobayeva oldiga. Bitta gap aytaman. Diloza opam bilasizmi, u pog'onaga chiqquncha qancha mehnat qilgan. Men hali undan birini ham qilmaganman. Bu omaddir balkim, bilmayman, lekin men ustozlar, mana o'sha kuni Muqaddas Xoliqova, Gulchehra Ibrohimbekovani yubileylarga bordik. Shunda baxt o'chisi, bu qizni hamma taniydi, lekin hozirda toshlar ochyapti, lekin juda ham yaxshi qiz, men xursandman. Hattoki aytyaptilar, zo'r o'ynagansan, qarashlaring boshqa. Ustoz, sizlarni o'rgatinglar. To'g'risi, men ustoz, men ham to'g'risi menda televizorimda o'tirib turib tomosha qilib, aka kuzataman. Chet elniki bo'ladimi, o'zbeklarniki bo'ladimi, hammasini ko'rib chiqaman. Men Shodiya To'xtayevni sevaman, Jamila G'ofurovani sevaman, Saida Rametovani, har bitta san'atkorni sevaman, ishonasin. Lekin mana shu orzu qilgan insonlarim bilan birma-bir rol o'ynab kelyapman, Allohimga behisob shukr. Erga tegmagansiz? Yo'q. Teshniyat bor. Unda. Erga tegdingiz. Oilangiz bor, bola-chaqangiz bor. Aynan mana shunaqa rolni o'ynashlikka majbur bo'lib qoldingiz. Erimdan ruxsat bo'lsa. O'ynayapsizmi? Agar erim ruxsat bersa, masalan, bunaqa rolga qaysi erkak rozi bo'ladi, to'g'ri? Lekin balki bitta gap aytaymi? Hattoki shunaqa ham ko'nglimdan o'tgan, nimaga men tarjimonda o'qib turib, koreys, xitoy, yapon tilini bilib turib,
san'atga kirib ham ketdim, shu bekor tanlab shu kasbni degan paytman bugun. Barchun og'a, agarda men huquqim bo'lganda siz mana shu talinga bilan urardim hozir. Shunaqa tillarni bilasizmi? Xitoy, koreys, yapon tilini o'rganganman, aka shaxshaz litseyda o'qiganman. Qarshida birinchi bundan ko'p topishingiz mumkin-ku. Endi mana meni qiziqishda men o'qiganimga hozir jiyanlarim o'qiydi sharshnoslikda, budjetda Xitoy tili. Mana hozir bitta Xitoyda, ukam Amerikada ingliz tili bo'yicha, jiyanim Xitoyda, bitta akam Koreyada. O'zimi jiyanlarim hozir koreys, Xitoy, yapon tilini biladi. O'zimga o'zim, o'zimdan o'zim ustoz so'rayman. Bu qiz to'g'risida meni fikrim shunaqa edi. Yo, bu ham hali osmondan tushgan kalish qaruvchi bo'ldi. Bu ham hali nima konfet qaruvchi o'zidan o'z paydo bo'lib qolgan degan fikrda edim. Obrazlar rollari bilan, chunki men to'g'risini aytaman, men bolalarga ham aytdim. Serialni ko'rmaganman, kusuklarni ko'rganman va bu serialni ssenariysini yozgan odam men juda ham hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Bitta narsani so'ramoqchiman-da, men o'zim ham mana suhbatlar qotganimda bitta narsadan sal ehtiyot bo'lib, xayolim bir oq qochadi-da meni ham. Sizga tem bo'ling. Men qilgan suhbatni kimdir ko'rayotgan paytda qaysidir mana suhbatimdan zarro narsani qo'yib yuborishi mumkin bo'lsa-chi degan fikr o'tyapti oxirgi payt. Ya'ni bu fikrni o'g'irlashlik, vaqtini o'g'irlashlik bu o'z-o'zidan kelib chiqadi. Ko'z zinosi, nafs zinosi. Shunga sababchi bu qotganlardan biriman men ham deb o'ylaysizmi hech? Men o'ylayapman-da u. Sizni ko'rsatdingiz, qolib ketdim, meni ko'rib serialni ko'rsatdim. Nimaga? Meni ko'rsatdim, ko'radigan vaqtini o'rniga boshqa ish qilsa bo'lardi-ku. Balkim odamlar deganda, shunaqa vaqtida ko'rmasin deb xolayman odamlarni. A seriallarni ko'rayotgan paytimda ko'rib, voh, onangni ham ko'rib, mana buni bitta deydi-yu, bir nafsda bu erkak kishida. Shahvatini uyg'otilishiga sababchi bo'lib qolish. Unaqasilar kelmay, hal u darajaga kelmadimi fikrlashingiz? Men unaqa deb o'ylamadim aka. Men xayolimda navbarotiga boshqacha tasavvur qildim-da. Chunki odamlar shunaqa yomon joylardan qaytsin, to'g'ri, bir-ikkita negativ shunaqa yozgan odamlar mana shunaqa bo'lsa bir narsa. Negativ yomon. Men umuman e'tibor bermayman. It hururat karma oturadi. Chunki men kasbimni yaxshi ko'raman. Men to'g'risini aytaman. Eshitmayman uni. Atakalar endi boshlanadi-yu. Eki faqat mana umidakiga o'xshab aytdim. Meni oldin intervyu polda ko'rib bo'lsang, ki reklamasi qo'y, yoki bo'lmasa uni oldin reklamasi qo'ying deyman. Qarang, men hamma ko'rsatdingiz ko'rib boraman-da aka. Shu oxirgi ikkitasini, uchtasini ko'ra olmay qoldim-da. O'zi hamma boshida ko'rganlar keyin ko'ra olmayapsiz. Yo'q, chunki menda ozgina oilaviy problema chiqib qoldi. Shu ahvolingiz problema emas ammo sizga hali. Masalan, ayta olasizmi? Onam kasal. Onasi kasal. Uydami lois? Onkologiya. Men onamni sog' bo'lishini xohlayman. O'sha deb onamga baxt ochsidagi zulasizni qizsizman desa, oyim xursand bo'ldi. Men shunday xursand. Men hech qachon sizlamayman. Hamma narsaga ulgurganmisiz onangiz uchun? Yo'q. Ushamayotgan hozir yig'latayotgan balkim. Ulgura olmagan narsalar. Yo'q, men onam sog' bo'lishini xohlayman, chunki bitta onam bor. U qabr bo'ldi. O'zi şey yangi bilmadim. Shu serialim chiqib 2021-yil omadli keldi deb o'yladim. Oxirida kelganda bu borada ham o'sha seriallarda kelgan omadni tilayman. Onangiz sog'ayib ketaligida xolasa xotirjam. Inshaalloh. Bu narsa uchun yig'lagandan ko'ra duo qilgan yaxshiroq, duo qilib turing onangiz. Chunki bitta onam bor, qo'rqaman. To'g'risi o'zi anaqa yig'lamayman, kulishga harakat qilaman deyman, lekin oxirgi paytda
Hattaki onam bo'ldim, aktrisalar qila olmayapman. Kulishga harakat qilyapman, hamma narsani qilyapman, lekin o'xshata olmayapman. Qo'rqayapman, to'g'risini aytaman. Prosta ozgina meni qo'rqitishdi. Shahar onkologiyasida onis bo'ldi deb qo'rqitishdi. Lekin respublikanskiyga rahmat aytaman. Shular Xudo xolisa uni istizal bitdi, yaxshi bo'ladi deydi. Xudodan Alloh dard bergan ekan, shifo ham beradi bu, albatta. Kulib-kulib yig'latdi zaka. Shu aytmoqchi astim bo'lsa. Yig'latsam yo'q, men qilib, men xos hammalar yomon ko'rib qoladi, uni qilib yig'latdi deydi. O'zi hech mana hamma hayron qoladi. Zulya bo'lib turib, Zulyasiz, kuchlisiz deb odamlar menga yozdi ham deydi direktdan. Men o'zim osmoqchi edim shu serial ko'rib turib, o'zimni qat'iyatlik topdim. Men o'zim qat'iyatlik topa olmayman, sizlar qat'iyatli bo'lsizlar. To'g'risida. Men o'zimga kuch topa olmayapman hozirdan harakat qilyapman. Yaxshi bo'lishga, hattoki o'zim ham bitta serialda rol o'ynayotgan paytim yuragim to'xtab qoldi, ishoning. Ma o'zimda shunaqa vaziyat, syomkada rol o'ynab turib, osmonga qarab nafas ola olmay, yuragim to'xtab qoldi, nafasim ola olmay qoldi. Syomka. Ya'ni bu rol emas bu? Yo'q. Ifora serialda haqiqatda mana yaqin tugatdik. Shunaqa bo'lib qoldim. Onangiz masalasida yana shu tilaklar, niyatlar bilan cheklanaman, boshqa qo'lim najosi kelmaydi. Faqat sog'lik, salomatlik tilayman. Onizam qo'llari telefonlari bormi? Ha. Osqatda yotdilar. Aynisida. Qaysi nomerdalar? Mana. Men birinchi gaplashsam ma'lum. Mayli, bemalol. Qo'llari nima? Zamira. Bering menga. Zamira, ba, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mening ismim Abduvosit. Men YouTube'dagi Chotki TV kanalidan boshlovchiman. Hozir men qizingiz bilan suhbat qilib o'tiramiz. Syomka jarayonida sizga telefon qilyapman. Birinchidan sizga sog'lik salomatlik tilayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Tarbiya qilgan qizingiz uchun sizga mendan bir rahmat demoqchiman. Va bu narsalarning hammasi hozir syomka bo'yapti. Men telefonni qizingizga beraman. Qizingiz sizni juda ham yaxshi ko'rar ekanlar-da. O'sha qaysi darajada yaxshi ko'rishlarini o'zingizga aytmoqchilar ruxsat bersangiz. Maylimi? Alo. Ha, qizim, yaxshisan? Unajon. Qandaysan? Qolasan? Qolasan? Bilasizki, yo'qman una. Men siz jiddiyam qatta yaxshi ko'raman, unajon. Qanday yaxshi ko'raman? Xudo xohlasa, inshaalloh. Xo'p. Bo'pti onajon. Bo'pti onajon, xo'p. Xo'p. Rahmat sizga. Shu shart-sharoitga rozi bo'lganingiz uchun. Onangiz to'g'risida gaplashdik. Onangizda dardlari borligini aytdingiz, ilohim sog'ayib ketsinlar deb bir savol davom ettirmoqchiman. Otangiz haqida ham gapirib bering. Otam yo'q. Bo'lgan bilan? O'tib ketgan bilan? Yo'q, o'tib ketib o'lgan. Yo, ayta olasizmi? Bor haqiqatda. Menchi o'lganda. Lekin hayotda. Qiz bo'lib, farzand bo'lib, baribir shu odam ushbu kamarda bo'lgansiz. Biror marta bo'lsa ham, onangiz bilan o'zaro kelishmovchilik bo'lgandir, boshqa bo'lgandir. Otangizni xonadoningizga qaytarishga harakat ko'rmaganmisiz? Qilganman. Jigarbandim kinosida biletlama bor berganman. Lekin hayot shunaqa. Hali katta bo'lsang, anglaysan hamma narsani, dedi. La, dedi, la. Dedi. Bo'ldi. Chunki men to'g'ri haqiqatda men onamdan ko'ra dadam har doim kutganman yoshligimda. Dadam keladi deb. Chunki men ham boshqalarga o'xshab turib, otani mehrini his qilish xohlama. Masalan, mana farzandlaringiz oting qanday ta'riflab beradi siz, to'g'rimi? Men qanday ta'riflayman aka? Men ta'riflamayman.
Onu yüz tüzülüşünü hiç derslerden, onu mihrini yanmıyım, hiç derslerden bilmiyim. Doğru, dünyaya keltir geldi, rahmet. Lekin, otani ham burchlari bor, to'g'rimi? Nimada deb bilasiz otani burchini qani bitta sana bering. Farzandga qarash, mehr berish, har taraflama bitta onaga qoldirish kerak emas. Men aka ishlab ishlaganman, teatral institutda o'qiganimda. Auditor xonasi bo'lardi, bilsangiz. Oldi eshigidan kirardim, o'sha xonamiz orqa eshigidan chiqib ketardim, ofitsiantka bo'lib ishlaganman. Ma misol uchun qolganlar men shunday qilganman deb turib bunday men yolg'on gapirmayapman. Men ishlaganman. Men onam endoprotez oyoqlarida temirlari bor. Onam nechta operatsiya bo'ldi? Birinchi tizza operatsiya qilishgan, notir operatsiya qilishgan. Tupug'idan operatsiya bo'ldilar. Endoprotez 2 marta burun. Mana hozirda endi bunaqa. Men shuncha qiyinchilik paytimda ko'chalarda kafelerde işlep yürüdüm. Otam kaya dedi. Benim kokulayım ki başka farzantlarla uçup durup. Doğru mu? Peki benim otam kamadı. Hayat şundey. Benim akamam şundey bugün. Benim şundeyim ben dedi. Böyle. İlki akamın kutlama. Kutlaman. Kelip keçirim zorlaşımı kutlama. Lekin bilmiyorum. Uşa pet keçiremem yok mu? Oldunları. Ayıbdan onam da bilardım da. Çünkü onam gururlu insandı. Çıdayım. Ben az gün urşup kosama, oyumunu yaplaşmaya gidiyordu. Üç gün farkı, o kadar kudu şimdi. Neken, ben bari irkelendim, sükelendim, o yarışı oluşu hareket kılaman. Otam bari buluş kere gitti. Oyla toksu buluş kere. Ben oyla kuştan korkamam. Farzandlarını ofitsiant bulup, bu yana mingilroq. Maşında muhikaları da işletip yok ki yine başka yüklerine barıp ağırra işlerini kıldırışke nahtiyari mecburi halette mecbur kılıyordukken otelere gelmedikken buradayız kamerayı karab vicdanilerine uçuşkeneke insaf ilanı versen her bitti farzan otan emekhirge zordu ben hali gece otan emekhirine kıdırıp gidemem iki çıkarını topalayım Allah'a şükür onam var Otam nurunu bozsa dedi. İnsaf ilan verdi. Barga cevap verer ki doğru. Men otam ya uşa payt borgan paytım dem. Halim ya aktrisi boylana. Familiyeni kurtarıp çıkama diye. Kurtarıp çıkayıptan kur yetkendir siz. Ben dur subaddaş bulsam. Adam judayam yaxshi ko'raman. Adam dunyodan o'tib ketganlar. Adam ko'p sog'inaman deydi. Qanaqadir ichim g'alati bo'ladi, uni holatiga tushishga harakat qilaman de, lekin mana mamlaqa gaplashganda ozgina qiynalaman de. Otangiz to'g'risida men balkim bilmadim, men odam o'zidan o'tganini o'zi biladi-da. Qanaqa inson ekanliklarini. Lekin nimaga o'sha farzandlar, o'sha qizlar, o'sha o'g'illar harakat qilmasdan qandaydir so'z etishga, qandaydir munosabat bildirishga ki ota o'zi xohlab qaytishiga. Hozirgi borganmanda. Sizda yo'q, mana hozir ham imkoniyatingiz bor-da, buni butun. Aka, men ko'p bordim. Men otam o'lganda bilganman. Menga keyin aytishgan, otang ana ko'chani boshda tur. Men borganman. Ha, menga o'xshar ekansan. Yaxshi. Hayot shunday. O'rganib ketasan. Neçe marta işimi olur yaptı. Bana rosa karıştırış ki hareket kıyım. O tezden işinize görme yalnız. İşin artık. Çıkacağın İslam'a geldi. Ben otam yakın bilmiyim mi? Otam yüz tüzülüşünü hem bilmiyim mi? Borgen ben dost bu. Borgen mi? İslam kolam mıyım ben? Demek ki. Ben bordum. Magaziler gibi bordum. Üyler gibi bordum. Kim? Ben bab iş ona mende tıl, söz, kudreti cüdük kopnar sana halkaladı. Ben kaytken ben dede kaytın ben iş narsız girmez. Uzun pul topama hemen narsa kalama onan bana yaşayın diyor mu? Kuruşup yaklaşken izde. Ben bazen kimler burada okuyken sohbetinden ki gün bazı hayattaki halatları uzgartırışke hissedar bu geldiğim için şahane bitmem ben.
qaysi holatda ko'radilar, qaysi paytda ko'radilar, men bilmayman. Balkim adizga hozir murojaat qilganingiz yaxshimikan, men shuna sababchi bo'larmidim? Aka, men ko'p borganmi? Men endi murojaat qilmayman. Men murojaat qilmayman. Men juda ham ko'p borgan. Men endi murojaat qilmayman. Chunki kechira olmayman. Kechirmayman, ma'lum inson. Men shu onamni aybdor deb bilib kelganman, lekin onam emas. Odam aybdor. Juda yoshingiz o'tgan sar ko'p narsani tushunib borar ekansiz-da. Mana shunday aytaman-ku, yana nima aytaman sizga? Nomid shayton bo'ladi bizni bandamizda. Yo'q, aka, baribir qaytmayman. Men o'zi ko'nglimni ancha dadam tomonidan aqqa bo'lganman, chunki juda ham ko'p borganman. Yo'q, bitta narsa bor-da. Ota rozi, xudo rozi, men yopishayotganim yo'q men sizga bu narsa uchun, lekin hech qachon kechamasdi. I qaysi bir variant men aytayotgan hozirgi variantda natija berib qolar, balkim xolamayotgandirsiz, balkim mashu durishsiz. Yo'q. Bilmadim. Ota sizni urmagan, ota sizni boqmagan, deyapsiz, tushunyapmanmi? Qahr o'shandan paydo bo'lgan. Lekin yumshatish mumkin qalbni baribir. Bir kun kelib yumshaydi, baribir iloji yo'q, u odam toshbag'ir bo'la olmaydi. Dinimiz bor. Qalbimiz bor. O'sha odamdan dunyoga kelgansiz-da. Men so'raganman, qaytishini qancha yo'l borganman, lekin nega to'xtatyapsiz bu holatni? To'xtatmaysiz. Umr, menga qarang, agar mabodo mana shu hozirgi biz bilan bo'layotgan suhbatingizdan keyin natija bo'lib qoladigan bo'lsa, siz meni qanaqa sababchi bo'lish. Qanaqa qabul qilaman, aka, shuncha narsa hayotimda shunchalik qiyinchiliklar ko'rgazganimdan keyin qanaqa qabul qilaman otani, ayting? Agar otangiz shikalat odam bo'lib kelib onizni tuzalib ketishiga qaytib kelganlar sababchi bo'lib qolishligi ehtimoli yo'q emas-ku. Jonim, asalim, hayotim, men seni yaxshi ko'raman. Qilgan hamma xatolarimni tozalab tashab, oppa varodan boshlaymiz. Anu bola bilan qilgan suhbatda qizing menga murojaat qildi. Jonim adam, men sizni yaxshi ko'raman. Adajonimsiz, men padar buzurg'orimsiz. Alloh uchun men sizdan iltimos qilaman. Meni kechiring, onamni kechiring, biz sizni kechirdik. Keling bitta oila bo'lib yashaymiz. This is effect berib qolsa, siz qanchalar nimaga sababchi bo'lasiz? Onangiz gullab yashnab yursa 8-chi martga bir dunyo guli bilan onangiz oldiga siz oldingiz kelish mumkin-da, ehtimoli yo'q emas-da. Siz hozir qanaqa qilib tirik jonib robot emas otangiz, temir emas otangiz. O'zgartira olishingiz mumkin. Haqiqiy qizli mehri bilan doimo. Men sizga taklif qilayotgan taklifim yomon narsaga taklif qilmayapman, shekilli. Endi nomi shaytonda doimo. Siz aytasiz, necha marta bordim, necha ota-onam mol bo'lsa, ho'kiz bo'lsa boylab boqqin degan. Siz qanaqa qilib quloqingizga buningizni kesib tasha olasizmi? Ota-ona sizniki. Nomay amolida bor, mana shunaqa qiz farzandi, mana shunaqa o'g'il farzandi bor. Yoki mana shu qiz, mana shu o'g'illi. Mana shu qiz, mana shu o'g'illi, otasi mana shu degan baribir yozilgan narsa bor taqdirda. U dunyoyi bu dunyo qushir qutul bo'lmaydi. Bilmadim. Kim qanaqa? Men sizga aytaman, siz nima zo'r aktrisa bo'lib qoldingizmi? Yoki zivizda bo'lib qoldingizmi? Yoki eshitdim oxirigacham. Yoki nimadir boshqachami otangizni voz kechishga olib kelyapsiz ruha. Harakat qilib ko'ring, umidsiz bo'lmang. Men sizga hozir meni siz bilan bo'lgan suhbatim zo'r bo'lishi uchun gapirmayapmanmi? Men otangizni formatiga kirib yoki o'zim farzand bo'lib turib sizga gapiryapman. Balkim adashgandir, balkim xato qilgandir, balkim onangizni kimdir yomon ko'rsatgandir. Men bilmayman vajlarini. Lekin hamma vajni surib tashlasa, oppa qog'ozdan boshlashga sizni gapingiz sabab bo'lib qolishi mumkinmi? Shu kanalda men bilan qilgan suhbat sabab bo'lib qolishi mumkinmi? Bunchalik ishonchsizlik qilgan nima qilgan? Men sizga bir gap gapirganmi bu narsadan qaytishingiz sabab bo'lgan? Hayot shu taqdir. Hamma o'zini xayolida. Nima qilsam etasiz shu gapni? Ko'nasiz shu shartimga. Va o'ylab ko'ring, menga nima foydasi bor buni? Yo'q, men bar aytmayman otam qayoqqa. Sabab. Chunki men kutib charchadim. Keling, balkim mana shu yerda effekt berar. Tilingizga bu so'zni kelmasligiga sabab nimaligini yaqqol aytib bering menga. Shuncha payt sizga oldingiz kelmaganligi, shuncha payt bo'lganligi hammasi dur balkim. Lekin bugun onangiz shuncha yoshda ekanlar, otangiz ham yosh bola emas-ku hozir. Otmishga kirdi ekanlar baribir. 58-chi. 60 yoshda odam boshqacha fikrlaydi. Fikrlaganda fikri o'zgarib kelgan bo'lardi-ku, to'g'rimi? Siz o'zgartira olmaganligingizda siz aybdor emasmisiz? Uni aybdor qilasiz otani faqat siz. Otam yomon bo'lganda deyolmaysiz dunyoga borganingizda. Keling, harakat qilib ko'raylik. Bir ona bolasini bolam deb o'tirgan otani boshimga uramanmi?
Yok. Siz hem farzandsiz otam. Sorama gerek. Meni otam o'lgan. Yok. O'lib ketgan. O'lib ketgan. Men shuni bilaman xolos. Bo'ldi. Qancha gapirsangiz foydasi yo'q. Meni faqat onam bor, ukam bor. Meni ukam otamdek, ham uka, ham aka. Oyim meni ham onam, ham dadam. Meni otam yo'q. Otangiz otlarni aytasizmi menga? Botir. Mabodo bizni mana shu suhbatni ko'rib qolsangiz Botir aka, tushunishimga qaraganda hozir boshqa oila qilganlar, to'g'rimi? Shunaqa demoqchisiz, menimcha u oilangizni tashlab keling demoqchi emasman. Bu oilangizni ham oila o'rnida ko'rishingizni xohlagan bo'lardim. Qizingizni ko'ngli, qalbi muzlab ketgan shekilli sizdan, o'shaning uchun gapirmadim, lekin men aniq aytaman, qizingiz nomidan ham aytaman bu narsani. Qaytib kelsangiz sizni qabul qilishadi. Deb o'ylaysiz. O'ldiraman hozir men seni. Nima o'ylaysizmi? Qabul qiladi Botir aka, kelasiz. Qabul qilmaydi hech qachon. Qabul qilasan, choching kalga olib tashlayman. Kalga olsangiz ham qabul qilmayman aka, ishoning. O'tingku. Menga nima? Otam bo'lsa qayerda edi shu paytgacha? Nima qildi? Men ukam oshqozon raki bo'lgan paytda qayerda? Onam bu ahvolga tushganda qayerda nima qilib yurdi? Ota bo'lib nima mehr berdi aka? Siz erkaksiz, erkakning tarafini olasiz-da, to'g'risi bitta narsa. Men 31 ga kirdim, bir marta mehrini ko'rganim yo'q. Men ham boshqalarga o'xshab turib, otamizga chinoqa qilayman. To'ylarimda bosh bo'lishni xohlayman. Men xohlamayman, mayting. Nega biron erkakka ishonmayman? Otam sababli hech kimga ishonmayman. Qo'rqaman hammadan. Otasi yo'q deb turib izivatsiyalar qilishdi aka. Mandanchi. Sizdan men qo'rqaman. Bo'lma, yetmas bo'lma. Boshqa qo'rqotdi deb sizdan ishoning. Hozir qo'rqmayapman. Domlamiz bitta ekan. Ya, unda men barchinoy ota bo'lib o'zimni his qilib o'tkazib ko'raman, farzandlarim bor. Lekin bo'lmasam farzand bo'lib his qilmayman. Men harakat qilganim shunda va harakatimni to'xtatmayman. Botir aka, mabodo bizni kanalga murojaat qiling, men o'zim boraman oldiga bu qiz. Shey bu qiz. Qiz ko'ynog'i juda ham muzlab ketibdi. Endi bu yuzdan ja bo'lmas ekansiz, mana sabablar aytibdilar Botir aka. Lekin men xohlayman. Barchinoy uchun emas. Barcha. Barchin mida oysiz, barchin. Barchin uchun emas, shu barchinning onasi uchun keling, bir billa borib kasalxonaga ko'ngillarini olamiz de, oyoq qidirishlariga sababchi bo'lib ketganmiz. Kimdir? Yo'q, xudo xolasa o'rtoqlar, men harakat qilaman. Lekin ishoring, degan paytda ayam hech qachon dadam yomonlamagan. Bir marta. Ayanga o'xshamagan qizsan. Mana ayasi mard ekanlar mana. Ayam bir marta yomonlamagan, hech qachon yomonlamagan. Haqiqiy ayol shunaqa bo'ladi. Mard ayol ekanlar. Chunki dadam faqat gapirsa, ayam unaqa gapirmadi. Ayam bir marta yomonlamagan dadam. Zo'r ayol ekanlar. Haqiqiy ayol shunaqa bo'lishi kerak. Harakat qiling, siz ham shunaqa bo'lish kerak. Bir-ikki marta sansirab yubordim, buni ham kesib tashlamaysizmi? Kichkinamanki, malin domlan ekan. Endi men qarab ko'rsam. Rosa yig'latdingiz, yig'latdingiz. Men yo'qganim yo'q, men hayot yig'latdi sizni. Yana bir marta aytaman, harakat qilib ko'ring otangizga mehr topishga. Addush etaman. Chunki shunaqa kun keladi, otangizda bor imkoniyatlaringizdan foydalanmaganingizga afsuslanasiz. Otadaka tabir, men sizni kuchsiz deb hisoblayman mana shu masalada, qiz masalasida. Shunaqa qizlar bor, otasini eritib oqizib yuboradi. Ota qiz bola juda shirin bo'ladi-da, baba barchin. Siz kuchingiz yetmaganligidan men hozir jahlim chiqyapti. Harakat qilsangiz yetar. Shuning uchun aytdim, kuchli qiz bo'lsangiz agar bir og'iz murojaat qilganingiz deydi hozir. Mani gapimga kirib, otangiz ko'rib qolsa bor-u, qatta otangiz hozir. Bilmayman. Qaysi shaharda? Qarshida. Qarshida. Samolyot uchib kelishi ham mumkin deb ta'sir qilganlar. Onangiz kasal bo'lganligi, otangiz qilib ketgan ishlari shunchalik qalbingizga tegyapti. Aka, bo'lib shu deyman, yopaylik. Dada deymasin, yopaylik iltimos. Yo'q shu dada, o'lgan dada, yo'q. Men dadam joylar jannatda. Ko'rdingizmi, Botirigiz yaxshi ko'radi qizingiz, bab jannatlan tilayapti sizga. Yo'q, Islom Abdug'aniyevich Karimov otamiz. Har bir farzand otasiman deganlar, bilasizmi? Yurt ma'nosida aytibdi Botir aka, siz yaxshi ko'rar ekan. Yo'q.
Bu nasıl mı? Solaman ben şıkkızım. Bilmem. Yok otam, joylar cennette. Ben ozum otam ne kurmadım. Badrıge hareket kılın, bilet de olayın, halkılarımız. Yok şükür, John kesin. Kulu olayım, bekletmeyiz. Ben de sana bekletmişim. Maşukarı yeni taklif kıyarlayan bu gelmiş sizge? Ha? Maşukarı yeni taklif, oyun aşı buluş taklif kıyarlayan, ikinci hatun buluş taklif kıyarlayan bu gelmiş. Ne getir, ben de bulmayan şu toba kaldım. Rostan bulmayan, bana dastır konudan. Bu sence? Yok. Ne taklif şahsi hayat için bağlı bugün taklif kabul kıladı Barcan? Bu ikinci hatırlıktı mı? Muhma. İkinci hatırlıktı, oynayışını, belki rastlayacağım hayat kuruşu. Yok e. Kaysıbırın taklif kısa kabul kılası. Rastlayacağım oyla kuruşunu kakılayım. Oylam tuğla tüksü buluşu. Demek ki karayın, taklif kılın sizge hakiki oyla kuruşunu kakılan bile oyla kuruşu taklif kısa kabul kılamandı olsa. Siz kakılayacağım oyla durmuş orta kanada buluşu gerek. Meni tushunadigan bo'lish kerak, o'zi yaxshi inson bo'lish kerak, o'ta mehribon bo'lish kerak, suyanchi oilaning ustuni bo'la bilish kerak. Yana qaysi sifatlari? Erkaklarni qaysi sifatdan hurmat qilasiz? Endi gaplashaveradi birodar. Qani, ayting mana, mamma. Aldamasa, eng asosiysi yolg'on gapirmasin, men yolg'on gapirgan yoqtirmayman. Eng asosiy, men ideal, men uchun ideal deb aytmayman, aka. Eng asosiysi oilani mustahkam ushlaydigan, oilani ustuni bo'ladigan erkak bo'lsin. Shuni xohlayman. Mana misol uchun ertaga mayli men san'atimni ham tashlab ketarman, to'g'rimi? Farzandlarim. Shunaqa erkak chiqsa-da, san'at yig'ishtirasan-da, xotinim bo'lib uyda o'tirasan, siz rozisiz. Agar shunga dastoyin erkak bo'lsa. Ta. Ta'minlab qo'ya olsa. Balkim bordir shunaqa erkak kishi. Jur'at topa olmayotgandir sizga munosabat bildirishga. Osa kemerini bulsaca, şu boyutkenizi boyu kızı bulsaca. Yok ya, ki. Ben prima efir kıyam paytım dem, o demle bilemeyim. O digine kızcağımız. Yok, digine kızcağız. Lekin, belki kurmayıp kendiniz siz şuna kadar idealizdik erkek kişinin. Belki muhaz Europrezi de oturuyandır. İyi kızlar katı katı oturuyor. Estağfurullah. Ya endi hazır huzur bilan ku, lekin sizga jur'at etmayotgan bo'lish ham mumkin, o'zi maqchiman-da, shu ma'noda aytaman. Biror marta sevgisi qo'qilishmaganmi? Bilmayman, sevgisi qo'qilgan insonlar yolg'onlar chiqib keladi. Bittasi bo'lsa ham aytib bering. Ay. Yo menga manzili, pasporti, nomerlari kerak emas. Faqat mana mashina holat bo'lgan, mana shuni holatda mashina narsa fosh bo'lgan, chunki bugun kasbim galstukda qimmat mashinada yurgan odamga aldanib adashayotgan qizlarimiz ham ehtiyot bo'lish uchun-da, siz yolg'onni fosh qilgan narsa nima? Sizga bo'lgan taklif, uylanmoqchiman deb. Menga unaqa narsa naqa bo'lmagan, prosta menda unaqa narsa bo'lmagan, to'g'risi. Men bilan gaplashgan inson, misol uchun raqqasiga o'ylanib ketgan. Nima kamchiligingiz bor siz o'shandan? Bilmasam aka. Men chunki 31, 20 yoshdan keyin shu qizni ko'zga ko'rina boshlaydi. Men hech kim ko'zga ko'rmagandirman. Chunki o'g'il bolancha katta bo'lganman-da, ko'p tok tegib futbol o'ynab mashinaga katta bo'lganman. Tushundim, xo'p, men bunaqa qizlarni ham bilaman, eshitganman. Siz kimnidir sevib qolganmisiz? Sevgi bormi aka? Toplada bu akasi yo'q sevgi. Oilangiz boshqa a'zolari, onangizdan tashqari boshqa oila a'zolaringiz ham bor, mana akam bor, ukam bor do'stku, o'shalar xolamlari. Qarindosh urug'lar ham shu jumlada qotgan ishlaringizga munosabati qanaqa ularni? Hech qanaqa nol e'tibordami, emotsiyadami, yo'q qanaqadir fikrlar bormi qarindosh urug'lar bab yig'ilsak kerak, bir-biri. Endi men faqat shunaqa rullarni o'ynaysan, yaxshi rullarni o'ynasang bo'lmaydi dedi. Javobingiz? Ha? Javobingiz ularga. Shunaqa rol bersang men nima qilaydim endi? Ularga javob shu bo'ladim faqat. Yulduzlikni qachon his qila boshladingiz? Men hali yulduzlik his qilmayman aka, men hali yulduz. Ko'chada hech kim sizni tanimayaptimi? Taniyapti. Ha, o'shani aytmoqchi, shu holat qanaqa kechyapti? Yo aka, manzi. Yoqimli. Yoqimli, lekin yoqimli holatlar o'zidan. Yoqimsiz holati ham bor. Qanaqa? Men og'ir vaziyatda bo'lib qolgan paytingizda anaqa nima gapiraveradi, yopishaveradi, rasmga tushaveradi, boshqa narsa, lekin rasmga tushadimi, yopishadimi, tushunmadim. Mana keling rasmga tushaylik, irmam siz bilan rasmga tushsin, baxti o'tsin, keling, man ishoning shunaqa, lekin kulib turaverasiz, tirjablik ichingizda azobingiz, alamingiz o'tib turibdi-da. Misol uchun hozir ozgina qiyinchilik, mana shu onam vaziyatimda, lekin tirjayib turibman. Ishoning, bez makiyaj, bandamkalarda yuraman, maskalar taqib yuraman. Panisir. Siz o'ylamasmisiz? Voy, ana baxtovchisiz-ku. Siz o'shasiz-a deysiz. Lekin
Ba, yok umasman değil mi onam? Ha, şu dıttırıldı da. Onam fırsat mıydı? Onamı gördüm, ben fırsat mıydım? Ki kısımda rastım tüsem aylandı mı? Bana kalı siz ettiniz ki, siz bilirsiniz ne için insansız? Onam geçin de farzant ostur gelsin Rahman. Milyonuncu onamsız. Kama onam ne işine kalı. Onam maşına fakirlense, fırsat mısın bu? Salbiy tomonlama munosabatli bormi? Ko'chada? Yo'q, hozirlar taksi keldim. Kim bilan gaplashdi sizdan gaplashdim telefonda? Gaplashib kelardim. Opani siz emasmisiz dedi. Kim desam, abda sariq sochi bordi-ku dedi. Ansam, o'sha siz emasmisiz dedi. Nimaga desam, ovozidan tanidi deb qo'yadi. Lekin bu yoqimli, lekin salbiy momentlari bo'lgan insonlar ham gapirib o'zimligimni bilganidan keyin bravo, lekin rolingizga gap yo'q dedi. Lekin men zo'r o'ylab qo'yganman deya olmayman. Men avvalan bir partnyorlarimga rahmat aytaman. Bilasizmi, zo'lan zo'la bo'lishiga partnyorlarim sabab. Shohruxxon da, Gulchehra opam, to'g'rimi? Adolat opa, Oyxon opa, Rayhon opa rostligiga men Bahodirni shu mashhurlarga rahmat aytaman. A men bitta o'zim bilan zo'la bo'lib chiqmaydi bu. To'g'ri, lekin siz omadingiz keltirgan shu serial bo'ldi deb baribir, to'g'rimi? Sizni kashf qildi rejissyorlar uchun, klipmeykerlar uchun, reklama datillari uchun sizni kashf qilindi-da. Siz chaqirishingiz uchun ham shular kashf qildi. Men bilasizmi qancha orzu qilganman? To'xtang, aytib olay. To'xtang, men sizni agar Hamida opamda o'qiganingizni bilganimda men davno sizga telefon qilib, aka meni olib chiqinglar yerga deychidim. Xo'p, deychidim. Men qo'shiq degan bachasdim. Men Domla Manoyam bo'lganda magistr domlamiz Umid Hamdon bilan Dilshod aka opalar nima bo'libdi nima qilibsizlar deb tushilarim endi magistr. Xo'p, ayting orzularingiz. Ha, meni orzum aytdim mana sizga, bilasizmi qancha orzu qilganman shu Chotka TV'ga chiqish va har bitta ko'rsatuvlarga chiqish xohlaganman, mana yetyapman. Eng katta orzuim onajonimni haj safariga borib hojixona qilish. Sizni qarashingizda, sizni o'y xayollaringizda baxt nima siz uchun? Oila. Masalan. Oila to'la to'kisligi. Hozir yo'l boshidasiz deb hisoblayman men sizni. Lekin bir kun kelib siz ham shu yo'lga o'tishingiz uchun qanchalik fikr bildirasiz? O'taman yo o'tmayman deb. O'sha yo'l deganimda bugun san'atni tark etayotganlar masalasida fikringizni bilmoqchiman. Endi hamma o'zini biladi. Siz nima deb o'ylaysiz? 50 dan 40 dan shunaqa tuyg'u kelishi mumkin bizga. Qatgacha bormoqchisiz san'atda? Bark oxirigacha mazkur san'atga. Qatgacha masalan. Qani mana bu daraja bo'lsa keyin yig'ishtirib boraman deydigan holatingiz bormi? Sevimli aktrisa bo'lish. Mana shu ketishdi. Xalqni nima, mana shu ketishdi, bitta baxt o'tsin maski, to'g'rimi aka? Xudo xolasa yaxshi rol o'ynayman. Ibi yaxshi rollarim ham bor. Nima qilay, odamlar shuni menga chaqiradi. Kim bilasizmi, orada nima bo'ladi? Syomkalarga borasiz, keman. Aktyor xalq nimani yaxshi ko'radi? Aka ijodni yaxshi ko'radi, to'g'rimi? Kameraning oldida rol o'ynashni xohlaydi. Mana qarsakni xohlaydi, to'g'rimi? Zamonaxta bekorga o'tirmagandirsiz. Balkim nima gapirib o'tir, baribir bu ham kamerada, to'g'rimi? Mahallada o'tadigan g'ibatchi kampirlar, g'ibatchi xotinlar bo'ladi-yu. O'shalar sizning o'zingizga yaxshi fikrda emas, o'shalarga nima deya olasiz? Sizlar meni yaxshi ko'raman. Bugungi kunga qadar qilgan ishlaringiz uchun odamlardan rahmat, kimlardandir dashnom, toshlar otilishi mumkinligi holati bor, lekin mayli bu serialda emas, umuman o'zi hayotda qilgan ishlaringiz uchun qachon tavba qilmoqchisiz? Men har kun tavba qilaman. Qilasizmi? Faqat un dasturxon shart emas, aytish. Allohim biladi bo'ldi. Yana bir qiziq qilgan savol bor ekan, shu savol bermoqchiman. Agar savol yakunlandi, endi baribir aytaman. Shu serialdagi holat menimcha, yana Umidani onasi nima deyin deb yuziga tarsak urgan ekan. Umidni onasi. Umidni onasi. O'shani juda ham qattiq urgan ekan o'sha serialda syomka jarayonida haqiqatda. Qattiq urmagan. Yo'q, serial jarayonida syomka paytida qattiq urgan ekan, ishonch chiqishi. Shunaqa bo'lganmi, holat bo'lmagan? Ha, urganlar, lekin menga ta'sir qilmagan. U qattiq urishlikni ovoz dublyaji chiqqanmi yo? Yo'q, qattiq urganlar, ishoning. Birinchi bo'yinlarimdan uchta tushgan, faqat bo'yim uzunlik qilgan, ular sal pastroqlarga kulchig'rapam. Keyin men Umid meni erim bo'ladi deb turib yuzimni tutib berganman. Ataylab yuzimni o'ziga urib bersinlar debdi. Bit turdi, tip tegdi.
Lekin ben Zulya barchin emas, Zulya bo'lganim uchun menga ta'sir qilmadi. Keyin buni har doim so'rashadi, men o'zi aytaman. Men borib turib rejissorimga aytganman, qaytadan ursinglar, iltimos aytinglar deganman. Kalta ish yaxshi ko'rasiz. Aka, bir oy ichida bilasizmi, nechta kalta yedim? Seriallarda. Kechirgin serial. Ifora serial. Baxt o'tsa. Keyin nima edi? Taqdirlarda. Yana ana seriallar bo'lish kinolarimda ham bor. Yaqinda ofitser 55 ga ham tushdim. A dedim, o'lib ketdim. Yaxshi. Hayotni kaltagidan, hayotni zarbalaridan Alloh o'zi asrasin. Topa-top. Otangiz oldingizga kesirlar, onangiz tuzalib ketsinlar ilohim. Men hamma yaxshi niyatlarimni sizga tilayman va albatta suhbat yakunida har doim beradigan savollarim bor, shu savollarni bermoqchiman. Siz bilan suhbat qilishimiz haqida siz ham men ham kecha ma'lumot oldik. O'sha ma'lumot olganingizdan keyin bugun borsam mana shu boshlovchi menga mana bu savolni bersaydi degan fikr o'tdimmi? Men bermadim shu savolni. Yo'q. Bo'ldi, demak, hamma savollar. Ha, men bilasizmi, sizdan qo'rqdim. Men boshda ham aytdim-ku. Bu aka dedim, juda ham anaqa uy bolalar dedim. Nechun? Uy oldimi bugun? Ha, unchalik emas. Buni uni kommentariyada kutamiz. Xo'p, bergan savollarim ichida qaysi biri qalbingizga og'ribotdi? Shu ota emas. Ota emas, yoqmadi menga. Xalomga osar dilim og'rdi aka. Eng yoqqan savol. Eng yoqqan savol. Allohdan qanchalik qo'rqasiz? Allohdan qanchalik qo'rqasiz dedingiz-ku? Shu savol ma'qul keldi. Xo'p. Bugungi kunda faoliyat ko'rsatayotgan internet tarmoqlaridagi TV-lar bor. Hammasini ko'rasiz, tomosha qilasiz, xohlasangiz, xohlamasangiz, kimdir xohlab, kimdir xohlamay. O'sha kanallardan aynan cho'tki TV-ni qanday farqini sezdingiz? Yaxshimi, yomonmi qat'iy nazar? Yo, men ko'proq sizlarni ko'raman, ko'rsatuvingiz, cho'tki TV-ni ko'raman. Yo, nima farqi bor boshqalardan? Siz dangal-dangal so'raysiz-da. Hamma narsan i o'sha oxirigacha oborasiz-da gapni. Qolganlar unchalik oxirigacha obormasin, siz shu oxirigacha oborib gap tagidagi mazmunni olib chiqmaguncha qo'ymaysiz. Odam ichidagini baribir olib chiqishga harakat qilasiz. Harakat qila oldimmi bugun ham? Ha, qildingiz. Siz nima deb o'ylaysiz? Cho'tki TV kanali yakka-yakka loyihasi albatta mehmonimiz bugungi kunda muhokamalarga sabab bo'lgan serial Baxt o'chisi serialda Zulya roli bilan tanilgan va Barchin G'ofurova edi. Bugun biz bilan qilgan suhbatlaridan qandaydir naf, qandaydir natija bo'lishligini juda ham xohlaymiz va albatta men bitta narsani xohlayman, ko'rsatuvda bo'lgan savollar olingan javoblar emas. Aynan bu qiz haqida negativ va noto'g'ri fikrda yurganlarni fikrini o'zgartira olgan bo'lsam men maqsadimga yetdim deb hisoblayman. O'zingizni va bizning kanal muxlislari bilan xayrlashib olish mumkin. To'xtayapti, gap aytsam maylimi? Ayting, voy, men shuni chaqirganman. Podshohlar anovi o'ldirayotganda maylimi, bitta imkoniyat beraman, gapir deydi. Siz ham fikringiz o'zgardi menga nisbatan. Ha? Rahmat aka. Aziz, yaxshi ko'rib qoldim. Rahmat aka. Chatga TV-ga chaqirganingiz uchun rahmat, kattakon. Juda ham xursand bo'ldim. Sog' salomat bo'ling. Siz bilan tanishganimdan xursandman. Avvalambor qanchalik orzu qilgandim, mana o'zingizni ko'rib turibman. Demak, domlamda o'qigan ekansiz, demak, ustozim siz bilan. Men domlamda o'qigansiz. Ha. Voy endi. Chatga TV muxlislariga ham sog' salomat bo'linglar, tan xotirjamlik tilayman. Doimo sog' salomat bo'linglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Zulya Bositovna sizlarni juda ham yaxshi ko'radi. Oy bo'lamagansani bosdi. Xullas kalam azizlar, yana bir narsani ta'kidlab o'taman. Barcha-barchalarga iltimos qilaman, kommentariy yozinglar. Mani fikrim, mani bu qiz bilan talashgan joyim bor. Mana shu suhbatda aynan shu suhbatdagi talashgan joyim Botir akam, ya'ni otasi bilan yarashishni xohlayman. O'zingizlarning fikrlarini qoldiringlar. Mani fikrim to'g'rimi yo'qmi? O'zingizlarning fikrlarini qoldirsangiz, albatta bu ham kirib o'qiydi va shunday tilayman. Sizlar ham duo qilinglar. Tez orada bu qizni onasi tuzalib ketsin. Bir, ikkinchisi onasi tuzalgan kuniga mana shu qiz erga tegib ketsin. Alloh. Amin. Alloh. Xayr, sog' bo'linglar.